Davom etamiz. Termiz tumanida Termiz Agro Impex korxonasi tomonidan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish, saqlash loyihasi amalga oshirilmoqda. Yangi agrologistika markazi ochildi. Zamonaviy markaz binosida 3000 kvadrat metr muzlatkichli omborxona mavjud, yangi ish o'rinlari ham yaratilgan. Qulay ishbilarmonlik muhiti, berilayotgan imkoniyat va imtiyozlar. Termiz tumanida ham 10 gektar yer maydonida qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish, saqlash va qayta ishlash imkoniga ega bo'lgan yirik loyihani amalga oshirish uchun zamin yaratdi. E'tiborlisi esa ushbu loyihaning to'liq quvvatda ish boshlashi bilan shu hududda istiqomat qilayotgan 200 dan ortiq aholining doimiy bandligi ta'minlandi. Yaqin-yaqingacha foydalanilmayotgan qarovsiz yer maydonida bugun yiliga 3000 tonna qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish quvvatiga ega bo'lgan zamonaviy logistika markazi qad rostladi. Issiqxona, ochiq ekin maydoni, muzlatkichli omborxonadan iborat kompleks Surxon vohasining mazkur yo'nalishdagi salohiyatini oshirishga xizmat qiladi. Mana shu logistika markazimizga xalqqa xizmat qiladi. Shunday cho'lga obod bo'lgan shunday binolar ko'payaversin. Qishloq aholisi uchun juda ham yaxshida. Bunday narsa yo'q edi ko'p yerga. Logistika markazi. Mana shuncha xalq uchun xizmat qiladigan narsalar ko'payib ketdi. Demak, Surxondaryoda ham mahsulotlarni yig'ish, tashish, saqlash, qayta ishlash, qadoqlash, ichki va tashqi bozorga yetkazib berish borasida xizmat ko'rsatadigan zamonaviy agrologistika kompleksi faoliyat boshladi. Mahsulotlar Rossiya, Birlashgan Arab Amirligi, Xitoy va Yevropa mamlakatlariga eksport qilinadi. Mamlakatimizda xorijiy investorlarga yaratilgan keng imtiyozlardan foydalanilgan holda Termiz tumanidagi Termiz Agro Impex xorijiy korxonasi tomonidan 3000 tonna sig'imga ega bo'lgan muzlatkichli omborxona va 100 gektar yer maydonida issiqxona tashkil etilib, eksportbop qishloq xo'jaligi mahsulotlari, jumladan ko'katlar, rukola, brokoli va boshqa turdagi mahsulotlar xorijiy davlatlarga eksport qilinishi rejalashtirilgan. Loyiha natijasida Termiz tumani, Angor va Muzrabot tumanlaridagi qishloq xo'jaligi mahsulotlarini korporatsiya usulida yig'ishtirib olish va eksport qilish imkoniyatini beradi. Aholi manfaatlariga hamohang bunday loyiha mahallalar, xonadonlar, dehqon va fermer xo'jaliklari dalalarida yetishtirilayotgan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini qabul qilish va eksportga yo'naltirish bo'yicha ishonchli hamkorga aylanadi. Muhimi, odamlar ham ishli, ham daromad manbayiga ega bo'ladi.